4-chi savol, to'g'ri javobni tanlang. Our school required nimadir qo'yishimiz kerak. Xo'sh, javob nima bo'ladi? Bizning 3-ta fe'limiz bor, ya'ni it needs, it wants, it requires lardan keyin verb ing keladi, ya'ni muhtoj kerak deb tarjima qilinadi. Mana bu yerda bizda ham required turibdi, ing li fe'lni topishimiz kerak bo'ladi. To build to'g'ri kelmaydi, ing kerak. Bu yerda ham ing'imiz yo'q. Did na to'g'ri t bilan o'tgan zamonda berilgan. Bizning to'g'ri javobimiz rebuilding bo'ladi. Our school required rebuilding. Bizni maktab qayta ta'mirga muhtojdi.